Ikkinchi partiyamizni ham, xudo xohlasa, Andijon Jalolquduqqa barakasi bo'ldi. 18 dona, akalar, hammasi qo'chqor. Nechi puldan baraka bo'ldi, Asadillo aka? 4 625 000dan. 4 625 ming so'mdan shu akalarimizga baraka bo'ldi. Mana, уже soqalarini sanab olishyapti sizda сразу. Доставка si bepul bo'ldi, Asadillo aka. Доставка si, aka, Toshkentgacha bepul, xudo xohlasa. Asadillohni qo'rasida qizg'in savdolar boshlanib ketdi. 4 550 O'zimizni mingdan mahallamizdan beramiz. Kelgan akamiz hozir nechtasi savdo? 14 ta? 14 tasi. 14 tasi savdo bo'lyapti. 45,5dan deb man aytyapman, 45dan deb hozirga aytyaptilar. 50 mingdan pul talashib turibmizda. Bering endi, mani mahallamdan kelibdi, mani hurmatim bormi? Oldin olgan qo'ylaringiz qalay bo'lyapti, shuni gapiring. 11 ta olganman. Baraka topdingizmi? Ha, zo'r bo'ldi. Hozir mana mashaqqat yaqinlashib qoldi. Bundan ham baraka toping. Bor baraka. Jasurbek, Xursandchilik hurmatiga bo'ldi. bilan. Obunachilar kelishaveradi, xudo xohlasa. Alloh rozi. Kirgan odamni ishi bitadi mana. Qolgani ham ba'da bular savdo bo'lyapti mana tomoni. Nari Hozir qo'rasi. sahnamizga bunday qo'ylar bormi chiqaradigan? 6 partiya, xudo xohlasa, qo'yimiz bor. Sog'liq, qo'chqor, hammasidan bor. Qo'ylar просто yem yeyapti mana. Ha, bo'lmasa bu akamizni qo'ylarini kuzatib yuboraylik, bu xaridorlarni ham kuzatib yuboraylik, keyin lekin videoni boshlaymiz. Доставка si bor. Toshkentgacha, xudo xohlasa. Xijolat bo'lmaysiz. Bugungi sanamiz, akalar, 20 Ha, bo'ldi. Bugun, Hadiyatullo, 20mi, 21, 21-noyabr, hafta kuniga juma. Hammaga juma ayyomi muborak bo'lsin, do'stlar. Mana bugun Asadilloga Qirg'izistondan qo'ylar kelgan. Qo'chqor deysizlarmi, so'liq deysizlarmi, ishqilib hammasidan ko'rsatamiz. Videoni oxirigacha tomosha qilinglar va layklar bosinglar. Birinchi partiyamizni haydaymiz, hozir bular kuzatib Ha, mehmonlar kuzatib. Nihoyat, akalar, съёмка larimizni sekin boshladik. Birinchi partiyamizga Qirg'izistondan kelgan bo'g'oz so'liq qo'ylarimizdan mana. Ikki partiya so'liq bor, ikki partiya qo'chqor ko'rsatar ekanmizda. O'zi olti partiya degan, akalar, ikki partiyasi sotilib ketib qoldi mana. Shuni baraka bo'lib ketib qoldi. Charchab qolmadingizmi? Ertaman. Kuzatib oldik. Mayli, Alloh bergani emas ertalabda. Juma kuni, xudo xohlasa, yaxshi bo'ldi. Yaxshi. Yengillatdik. Layklarni bosib qo'yasizlar, akalar, puli arzon bo'g'oz so'liq axtarayotganlarga mana. Asosiysi yoshi yosh, aka. 4 yashar, 2 yashar qo'ylar. Ha, ikki tish, to'rt tishmi? Yana ko'pi bir oylik ekan. O ko'klar bitta oylik ekan. Ikki tish, to'rt tish mana shular. Uchta ko'ki bor ekan. Uchta ko'ki bor. Asadillo aka, bo'ylari 80 плюс ga beraverasiz? Beriladi, xudo xohlasa, aka. 80 плюс, oldi 85, akalar, yema ochmoq sonlari joyida. Mana buni qarang. Ajoyib ekan bu ham, xudo xohlasa. Boshqa chiroyli Qo'y narsa. qilib olaman deganga, akalar, so'liqlarni Tumorlarigacha tavsiya bor qilamiz, ekan. xudo xohlasa. Tishlari ham joyida. Tumorlari bor, akalar. Ular цвет i ham chiroyli. Bir qator qo'chqor qo'shib olishadimi, Asadillo aka? Qo'shib olishaveradi, aka, lekin egalari bo'g'ozni bergan bizga. Mana. Mana tishlar, aka, to'rtta. To'rt tish, mana, akalar. Bir xildan. Gap yo'q. Bir joyga nechi puldan deymiz, Asadillo aka? Buni, aka, chiroyli aytamiz, sotiladigan qilib, aka. Ha, kelishtirib. 6 million so'mdan, aka, xayrini qilib beramiz. Qanchadan? 6 milliondan xayrini qilib beramiz. Ya bo'ladigan bahosini Aka, ayting. qari qo'y bas, 6 yashar, 7 yashar qo'y bas. 2 tish, 4 tish qo'y. Kelishtiring endi. Qari Sal qo'y go'dasi bo'lsa- kichikroqda. 200 mingdan kam bersin, 5 700 000. Yana. Bu 5 700 dan. Yana. Yo, endi qolganini o'zlari yotib beray. Bir narsa Obunachilar o'ziga bitta o'tib bir narsa deng, bo'ldi. Bo'ldi, 5 600 000dan. Bo'ldi, gap yo'q, barakasi. 5 600 000 Yana so'mdan- o'zlaringga chiroyli xayri bor soni. Mana. Ana qo'y, uni qarang. Kallani garbonosini, aka. Mashalloh. Цвет ini. Birinchisiga bo'lsa kerak a? Ikki tish. Ana, ikki Mana. tish ekan, akalar. Xudo xohlasa, Shu go'zal yoshlari qo'ylar. Yoshlaridan birinchisiga tug'ib beradi tash qo'ylar. Mana hozir ajoyibda qo'ylar, mo'lar цвет ini qarang. Mana. Mana Uchta qo'ylar. ko'kni alohida olaman desalar ham sotilaveradi, akalar, farqi yo'q. Toza narsalar, Bitta oyoq olaman uzun. deganga ham, hammasini olaman deganga ham sotilaveradi. Endi ikkinchi partiyamizni olib chiqib ko'rsatamiz, akalar. Akalar, endi ikkinchi partiyamizga qora kashtanlaridan chiqardik. Soni 1 2 3 4 5 7 tami? 8 ta. 8 ta. 8 bosh. Bularning yoshlari qanaqa? O. Yoshlari 4 yashardan, aka. Bular ham anavi bilan bir xil. Bir xil, o'shani qorasida. Aha, billa kelgan. Billa kelgan. 8 dona, akalar, bo'ylari 80 плюс, xudo xohlasa. Bular yugurib yuboryapti, qiynamay qo'yaveraylik. Soni Mana kam. bular bilinib qolibdi bo'g'ozligi. Qorin tashlab qo'ygan qo'ylar, xudo xohlasa, aka. Endi Gap yo'q. avvalo, xudo. Qo'ylar bo'yi bastini ko'ryapsiz, tetikligini. 80 Yema tepasida osmonlari qo'ylar. yaxshi. Вообще zo'r yurtisi. Xudo xohlasa, bitta chiroyli qo'chqorni qo'shib qo'yasizlar, akalar. Bir qator tekshirib, sinab olaverasizlar. Sinab olinaveradi. Bularni endi bir joyga nechi puldan qilib berasiz, Asadullo aka? Bularda, aka, 5 300 000dan qilib beramiz. 5 300 dan. 5 300 000 so'mdan. Yana kelishadigan joyi bor. Bir joyga bo'lsa kelishtirib qilib beramiz, aka. Tanlash o'sha 1 2 5 farqi ikkidan. bilan bo'ladi. 5 2dan ozroq bo'lib qoladi umi. Bering. Ana undan 500 mingdan farq qilib ketib qoladida. Mana 5 2dan bir joyga, akalar. Yana xudo xohlasa Sog'liq narxi tushib ketadi unda. Tushsa tushsin, Tushirib yuboraylikmi? Baraka aka. Har bittasini tishini kerak bo'lsa ochib video qilib berishadi akalar. Ha, Aloqa tishini ko'rasizlar. Agar kelsalaring birma-bir o'zlaringdan ustida ham ko'rib olishaveradi. Ustida ham ko'rib olaverasizlar. Tishigacha, bo'yigacha размер lab tishini ko'rsatib video qilib berilaveradi. Bexijolat. Bu tomondan cho'chimaymiz, xudo xohlasa. Yashang. Uch partiyamizga akalar endi qo'chqor ishqibozlariga qo'chqorlaridan mana etvoshlari joyida yemda turgan va yana дальше yemlab boqadiganlaridan mana akalar. Bittasini mashinga ham qo'yib qo'ydingizmi? Ha, bori ko'rinib tursin qo'ydi, qarang. Mashalloh. Boshqacha ekan Ana, o'shanisi ham. Soni nechta bulardi? Soni 8 dona. 7 ta ekan. Qaysi metr 8 ta, 8 ta ekan, to'g'ri, to'g'ri. Ey, Bitta narigini hisoblamabman-da. 8 dona. Baqa haydangchi Husanboy aka. Necha oylik bular Asadullo aka? Bular 8 oylik. 8 oylik плюс минус shuni atrofida. Bo'ylari 80 плюс минус. Yema ochmoqlari, sonlari, Sifatlari. joyida. Sifatlari Qop-qora. O'ta go'zalidan. Qora Injiq. shahzodalar ekanda, ha? Go'zallari xudo xohlasa. O'zidan shuni ichidan oldim bittani. Ha, 4 million qanchaga? 700 ga. 700 mingga oldim. Qarab turing. Mana shu 4 million 700 mingga oldingizmi o'zingiz? Ha. 10 mingga olganga 4 million 600 dan beraveramiz. 100 mingdan kam. Kattasini oldim tamam, Asadullo aka. O'shanda Ochig'ini kam aytib bo'lyapti. to'g'ri. Eng bo'yi novchasini oldim. Bir shoxli hozir u nari Eti bunaqa semiz bilasiz, to'g'rimi? Bo'ldi. Ariq. 4,5 milliondan bor baraka. Bir joyga. Bir joyga 4,5 milliondan ketdi. Lekin sizga o'xshab bitta ikkita olsa, bu ham shu 46, 47 bo'ladi. Holatiga qarab. Holatiga qarab. Gap yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Endi xo'p. Bormi yana partiyamiz? Bor yana bir ikki partiya xudo xohlasa qo'yimiz Bor. bor. Ana birodarlar, to'rtinchi partiyamiz a bu? To'rtinchi partiyamiz. To'rtinchi partiyamizga qo'chqorlarni olabulasidan, qorakashdan, sarig'i hammasidan bor ish qilib akalar. O kaptarlar ham вообще simidan, ha? Kaptar boqasizmi o'zingiz? Ha? Ha, gap yo'q. Bular necha oylik atrofida Asadullo aka? Bular 7 oylik atrofida aka. 7 oylik atrofidagi qo'chqorlarimiz. Bo'ylari 75-80 to'g'ramiz Asadullo aka? 75 плюс минус aka. Aha. Etlar Soni nechta? asosiy eti zo'r qo'ylardi. Soni? Soni 15 ta. Yemda turganmi deyman, ha? Yem yeb turgan qo'ylar. Ariq qo'y bir qator juni olinib, bu qo'yni qarangda mana. Ha. Buni qarang. To'shlari. Kelar. To'shlari ham baquvvat mana. Kelar. Qo'chqor bo'lib qolibdi, mana qarang, qo'chqorlik qilyapti. Ey, turish. To'sh pastga. Ye. To'sh tomdan deydi. Voh, dumbalarni qaranglar akalar. Ishqilib bir joyga necha puldan narxini aytib tashlaysiz bularni? Aka, bitta narsa aytaymi? Ha. Pul bo'shashga shunday beraman, olgan narximga beraman. Ha. Sababi ozgina bitta ish boshlagan xudo xohlasa yaxshilik qilib, Aha. o'rani bo'shatib yuboramiz. Xo'p, nima deysiz? Mashina olyaptilarmi? Keyin bilasiz, bir hafta qoldi. Ha, xo'p. Sir, harbiy sir. 4 million 300 mingdan berib yuboraman aka. Bir joyga. Bir joy. Maydasi menga qolaveradi, maydasini boqib turaveraman. Mana mana shu qo'ylarni 4 bitta qilib million olganman. 300 dan. Ular maydasi aka. Bularni necha puldan berdingiz? Оптом iga mana shu. Hammasi. 4 milliondan beraman man. Ya, 4 dan bas. Mana unisi bor aka, mana 4 past deysiz, 3 Mana million so'rayapman. 700 mingdan bunisini beraman. Bonus Narigisini. 3 million 900 mingdan ham beraman. 3 9 3 7. 3 7. 3 6. Yo'q, 3 E 3 yarim. Yo'q, siz 3 yarimdan. Asadullo aka, Ikkalasi kerak tantiralayman joyi bor, Yettita, bilasiz. yettita ekan. 7 ta 3 million 700 mingdan bu, 3 million 900 mingdan bu. Bo'pti 3 6 dan. Bor bor aka. Yashang. Qarang, mana. Bular 4 3 dan. 4 million 300 ming so'mdan. 4 2 dan bular ham. Yo'q, 4 o'zini puliga, расход i ham kerak emas. Bo'pti, Siz xo'p dengda, to'g'ri aytgan ekan o'sha xudo xohlasa bir haftadan keyin aytasiz. Hali Ha. videoda to'g'ri aytgan ekansiz. Haqiqatan sizga pul zararlagan. Hop kutib turaylikchi nima sodir bo'larkan, ha? Ha. 4 3 dan ketdi bir 4 joy. million Bu ham 300 mana shu shikalat bo'ldi Bor, akalar. aka. 4 million 300 dan bular. 3 million 900 dan mana bu partiya, 3 million 600 ming so'mdan narigi partiya. 10 mingga uchtadan mana unisi aka. 10 millionga 3 tadan. 10 million 300, 3 million 300 ming so'mdan. Gap yo'q, barakasini bersin. Aloqaga chiqib. Baqa keling yana. Mana Ha. bu orada qo'yib bor mana. Bular necha puldan? 4 milliondan kami ham bor. Telefon qilsa o'zlari o'tib beraveraman. Gap yo'q. Bu boshqa.